Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Sizlar bilan Java dasturlashtirishni davom etamiz. Bugun biz sizlar bilan operatorlarni ko'rib o'tgan edik o'tgan darsda. Bugun biz o'sha operatorlarni davomini ko'ramiz, mantiqa davomini. Ya'ni control statementslarni ko'rib o'tamiz. Bu control statements tanlash operatori. Tanlash operatori o'zi nima? Java'da control statementslar quyidagi turlarga bo'linadi. Birinchisi selection statement mana ko'rib turganingizdek, keyingisi iteration statement, keyin jump statement. Bugun biz sizlar bilan selection statementlar ko'rib o'tamiz. Selection statement uch xil ko'rinishda bo'ladi, mana if, if else va switch ko'rinishida. Bularga bizlar nazariy holda ham, hozir amaliy holda ham bir siz bilan ko'rib o'tamiz. Endi Java'da if operatori nima o'zi mana? Bu yerda mana selection statementda if mana bu operator turibdi mana if. If else ham operator, switch ham operator. Kerakli if ga ta'rif beramiz. If operatori o'zi shartni tekshirish uchun foydalaniladi Java'da. U mantiqiy ifodaning qiymatini tekshiradi. Mantiqiy ifodaning qiymati. Endi uning turlari bor, turlari. Qanday turlari bor mana? Ko'rganingizdek if statement bor va if else statement bor va nested if statement bor va so'ngisi if else if ladder ya'ni zinapoya statementlar bor. If statement nima, if else statement nima va qanday foydalanamiz? Nested if statement ichki operator bu. Ifning ichida if kelganda nested if deb ishlatiladi. If else if degani bu zinapoya. If else if yoki bo'lmasam else if deb ishlatilib ketiladi. Endi if statement agarda mantiqiy ifodaning qiymati true bo'lsa, if blok bajariladi. Qaraylar bu yerda tushunarli bo'lishi uchun bitta blok qo'yib qo'yganman. Algoritm deyiladi bu. Umuman olganda algoritm o'zi ishlarni ketma-ketlik bajarilish tartibi. Bu yerda blok o'sha if operatori ishlash tartibi mana shu blokda ko'rsatilgan. Ya'ni qaraylar, mana bu yerga keladi shart, shart bo'ladi. Mana bu yerda condition mana if shart. Agar shartimiz bajarilsa true bo'ladi va mana bu yerda if condition mana is true. True bo'lganda mana conditional code bajariladi, ya'ni mana o'sha true bo'lgandagina qolgan ishlarimiz bajariladi. Agar false bo'lsa mana bajarilmasdan bu yoqqa o'tib ketadi. Mana conditional kodimiz bajarilmasdan mana bu yerda false bo'lsa bu yoqqa o'tib ketadi. Mana bu yerda qaranglar, mana kod bor. If mana condition, mana condition. Mana shu true bo'lsa deyapmiz mana bu yerda conditionimiz. Conditional kod bajarilsin deyapmiz mana bu yerda, mana bu yerda. Mana kod to be executed deyapti mana, mana shunda kod bo'ladi. Buni ichiga kiradi agar mana bu conditionimiz true bo'lsa. Agar true bo'lmasa kirmasdan o'tib ketadi. Buni ishlash uslubi shunaqa. Ifning ishlash uslubi. Endi if statementga misol keltiramiz bitta. Qaranglar, mana if degan bitta class yaratib oldim. F degan class. Endi bu yerda mana main metodi bor. Main metodi public static void main mana hammaga ma'lum bo'lgan. Sal orasini ochib qo'ysak ham bo'ladi mana sizlarga tushunarli bo'lishi uchun. Endi bu yerda bitta int butun son olib oldim o'zgaruvchi. Butun son 10 deb oldim numberni. Va o'sha number ustida men if operatorini qo'llab beraman sizlarga. Mana ketdik. If agar number ya'ni mana bu 10imiz 10 degan sonimiz 0 dan katta bo'lsa, mana bu yerdagi kodimiz ishlasin deyapman. Bu kod nimaga teng? 10 dan kattami? Kiradi buni ichiga. Va bu yerda system out printlani number is positive, ya'ni mana bu numberimiz musbat degan chiqadi. Agar bu bajarilmasa, bunga kirmaydi va mana bu else ning ichi bajariladi. Va bu yerda number is negative, negative chiqadi. Kelinglar sizlar bilan prezentatsiyani bu tushunarli bo'lishi uchun ko'rsatganman. Bularni hozir amalda barchasini siz bilan ko'rib o'tamiz. Buning uchun bizga IntelliJ'da bitta class yaratib olaylik. Masalan, nima deymiz? If operators deb yozaylik mana class. If operators degan class yaratib oldim. Va bu yerda har doimgidek main metod yarataman. Main metodda aytganimdek, main deb yozadigan bo'lsak, IntelliJ ya'ni o'zi bizga yaratib beradi. Main metod yaratib oldim.
Endi kelinglar biz sizlar bilan o'sha if operatorini bajaramiz. Qanday bo'ladi? Hozirgi ko'rgan misolimizni bajaramiz. Nima dedik? Int masalan number deb oldim bitta o'zgaruvchini va uni teng 10 ga tenglashtirdim. Endi agar deyman mana, agar mana shu numberimiz katta 0 dan bo'lsa, mana bu ikkita qovurg'ali qavusimiz bo'ladi. Mana shuni ichiga kirish kerak bo'ladi, agar 0 dan katta bo'lsa. Va bu yerda men yozib qo'yaman qandaydir shart. Xo'sh, mana bundoq yozsam ham bo'ladi. Number plus musbat son. Mana. Agar buni ichiga kirmasa-chi, ya'ni 0 dan kichkina bo'lsa-chi. Aks holda cout deymiz mana yana. Number manfi son. Mana. Endi buni ishlatib ko'ramiz. Mana pastda hozir konsolda chiqadi. E'tibor bersanglar, 10 musbat son degan son chiqyapti mana. Yozuv chiqyapti. 10 musbat son. Endi kelinglar, men mana shuni -5 kiritsam. -5 kiritaman va ishga tushiraman. -5 mana manfiy son deb chiqyapti. E'tibor berdinglar, bu if operator, ya'ni tanlash operatorini bir bo'lagi edi. Kelinglar shu yerda sizlarga mana har doim nimaga mana shuni 5 ni shu yerdan kiritib qo'yib, keyin ishlaymizmi degan savol tug'ilishi mumkin. Kelinglar shu uchun sizlarga skanerdan, ya'ni klaviaturadan o'zimiz mana bu qora oynada, mana bu oynada nimadir deb yozsak-u, keyin o'shani olib bizga bajarib beradigan qilsak qanday bo'ladi? Uning uchun skaner degan metodimiz bor. O'shandan obyekt olamiz. Kelinglar shuni skaner deb nomlamayman. Keyboard deb nomlayman. Mana buni ichiga qayerdan olish kerak? Sistemadan olish kerak deb qo'yamiz. System n mana. Endi e'tibor bersanglar, skanerda yozib olganimdan so'ng mana bu yerda mana keldi. Import java util scanner. Bu skanerda ichida metodlar yozilgan. Endi xo'p, keyboarddan oladigan bo'lsak, mana bu yerda endi mana shu numberimni men mana o'chirib turaman va end number teng bo'ladi. Nimadan olishim kerak? Keyboardning mana qaranglar, next entidan. Uzr. Keyboardning next entidan. Nima uchun next ent? Chunki numberimiz end tipida turibdi mana. Numberimiz int. Shuning uchun next int. Mana endi o'zim istalgan sonni kiritaman. Qora oynadan. Mana ram berdim. Undan oldim kelinglar mana hozir sizlarga ozgina tushunarsiz bo'lib qolayotgan bo'lishi mumkin. Shu uchun mana bu yerga yozamiz. Butun son kiriting deb qo'yaman. Mana ishga tushirdim. Ishlab turgani uchun hozir oldim to'xtat, keyin ishlat deb bizga shart qo'ydi. Mana butun son kiriting deyapti. Men bu yerga 23 kiritdim mana. 23 musbat son. Ko'rdinglar, mana o'zim kiritdim, uni menga olib klaviaturamdan kiritgan sondi va bu yerda ishlab bajarib berdi. -6 kiritdim mana. -6 manfiy son. E'tibor berdinglar, bu yerda skanerdan hozir biz sizlar bilan o'rgandik skanerdan olishni, ya'ni klaviaturadan olishni. Mana bu yerda o'zlashtirib ol, sonni kiriting dedik va bu yerda o'zlashtirib oldik mana numberga keyboard, ya'ni klaviaturadan kiritilgan butun sonni numberga o'zlashtirib oldik. Va pastda numberda tekshirib operatorlarimiz bajarilmoqda. Endi kelinglar, undan keyingi misolimizga to'xtalsak, if else statement, if else statement. Buni hozir sizlar bilan ko'rib o'tib ketdik desak ham bo'ladi. Mana
If agar mana shunday bo'lsa, bu bajarilsin. Aks holda, ya'ni else operator ishlayapti bu yoqda, aks holda bu ishlasin deb shart qo'yib ketdik. Bu yerda ham mana blokda e'tibor bersanglar, agar true bo'lsa bu ishlasin. Agar true bo'lmasa false bo'lsa bu ishlasin deyapti. Ya'ni if va else. If else statementga mana bu yerda bitta misol keltirganmiz. Ozgina hozirgidan ko'ra ozgina murakkabroq. O'shani ham sizlar bilan ko'rib o'tamiz. Xo'sh, buni o'chirib tashlayman sizlarga tushunarli bo'lishi uchun. Mana yana qaytadan yozaman, kelinglar. Qaytadan yozishimga sabab sizlarni tushunarsiz bo'lib qolmasligi uchun. Keyboard teng new scanner system n. Endi n tipida bitta number olaman. Buni teng deyman. Keyboard ning next entidan olamiz mana. Endi agar mana shu number'imiz deyman. Katta noldan bo'lsa deyman. Mana bu cout'imiz ishlasin deyman. Ya'ni number plus qilaman. Xo'sh. Musbat son, to'g'rimi? Musbat son. Endi e'tibor beringlar, prezentatsiyamizda mana if else bo'yicha ishlatdik biz sizda mana if else'ni. Endi bu yerda else if ham bor. Else if ham bor. Shunga e'tibor beramiz. Xo'sh. Else'ni ishlatamiz. Aks holda, ya'ni number 0 dan katta bo'lsa, bunday 0 dan katta bo'lmasa-chi? Mana qaranglar. System printlarni number is negative. Xo'sh, bu yerda ozgina xatolik ketgan ekan. Hozir buni sizlarga men ko'rsataman. Nima uchun xatoligini, qayeri xatoligini. Xo'sh, number is negative. Bu yerga yemingizcha yozib qo'yaylik. Number is positive. Endi else if ni kiritamiz. Else if. Xo'p, bunda shart qo'yishimiz kerak bo'ladi. Number'imiz teng 0 bo'lsa. Mana qaranglar. Endi xatolik joyi shu yerda. Mana bu yerda prezentatsiyada qo'lda kiritilgani uchun bu redaktor bo'lmagan hech qanday xato ko'rsatmagan. Qaranglar. Else agar 0 dan katta bo'lsa, bu boshqa hollarda hammasida bu ishlasin deyapmizda yana bitta shart beryapmiz. Bu noto'g'ri. Bu noto'g'ri. O'shaning uchun mana buni men komment qilib turaman. Qaranglar, xato yo'qoldi. Nima uchun? Chunki agar 0 dan katta bo'lsa bu ishlasin. Yoki bo'lmasam degani mana bu. Yoki agar degani. Yoki agar 0 dan kichkina bo'lsa deymiz. Va buni copyright qilib turib pastga tashlayman. Yoki agar bu ishlasin. Yoki desak mana yoki 0 dan katta va 0 dan kichkina holatni ko'rdik. Lekin 0 ga teng holatni ko'rmadik. Shuning uchun buni yoki deb qo'yaman. Number is null. Number'ni plus qo'yamiz. E'tibor berdinglar-a? Demak, bu bizda bu yerda ishlatilishi kerak emas ekan. Endi mana kiritamiz. Mana bu yerda hozir bitta xato beryapti. Nima uchun? Chunki bitta qovurg'ali qovusimiz qolib ketibdi. Mana. Endi buni ishga tushiramiz. Endi bizda nima qolib ketibdi yana? Son kiriting degan so'zimiz qolib ketibdi. Shuning uchun sonni kiriting. Demak, ishga tushirdik.
to'xtatamiz va ishga tushiramiz albatta. Hop. Masalan 2. 2 number is positive. To'g'ri, number is positive. Minus son kiritamiz, minus 5. Minus 5 number is negative. Qaranglar, ishlayapti. To'g'ri ishlayapti. Hop, endi 3-chi holimiz bor bizda, nima? 0 kiritamiz. Number is null. Qaranglar mana. Endi 0 chiqardi. Tushundingizlar-a? Bu if va else yoki else if shart operatorlari ishlatib ko'rdik. Endi biz mana bu yerda demak, nima ekan? Bu keraksiz ekan. Ya'ni bu keraksiz bu yoqda noto'g'ri ishlatilgan. If else, if ladder statement bor. Mana bu yerda mana ko'rgan bo'lsanglar, hozir biz sizdan buni xuddi shuni, ya'ni ladder statement ko'rib o'tdik. If else if ladder statementda ko'pchilik bloklardan faqat bittasi bajariladi degan. To'ppa to'g'ri. Hozir bizda shartimizda mana ko'rsanglar, 3 marta son kiritdik. O'sha 3 ta sonimizdan yoki bu yoki bu yoki bu bajarildi. Birortasi, ikkitasi ham yoki 3 ta uchalasi ham bajarilmadi. Mana bu yerda o'sha ladder statementni blok sxemasi turibdi mana. Blok sxemasi mana. Bu yerda condition 1 agar bajarilsa, true bo'lsa bu yoqqa tushadi va natija chiqib ketadi. Agar bu yo'q, bajarilmasa, false bo'lsa ikkinchisiga o'tadi. İkincisi en false olsa üçüncüsüge. Üçüncüsü en false olsa törtüncüsüge otadı ve statement bacarladı. Eğer ya manşı ortada üçüncüsü true olsa paski otadı ve statement bacarılıp netice çıkarladı. Bu ladder statement'te blok görünüşü. LCF ladder bu değil adı. Ve o şey LCF'ke ladder'ge bana bir yerde misal görüp utkanmız. Keliyle sizden buna mürekkep rock bitti. Operatorni bajarib ko'ramiz. Murakkabroq operatorni. Mana shu eslaringizda qoldi degan umiddaman. Eslaringizda qoldi degan umiddaman. Mana bu skanerdan sonni olib olishni aytaman. Endi bitta son oldik mana. Bitta sonni oldik, klaviaturadan kiritdik. Ha? Endi o'sha sonimizni, o'sha sonimizni if operatorini ichida yana bir marta if ishlatsak qanday bo'ladi? Qanday holatlarda shunaqa sonlar bajariladi? Mana aytaylik if agar numberimiz 0 dan katta bo'lsa, mana bu ikki qovurg'ali qavsning ichi ishlaydi. To'g'rimi? Bu ning ichi ishlaydi. Demak, shu yerda ichiga yana son yozsam-chi? If agar o'sha numberimiz juft son bo'lsa-chi? Juft sonni qanday tekshiramiz? Juft sonlar 2 ga bo'lganda qoldiq 0 bo'lsa, u juft son deyiladi, to'g'rimi? Ha, to'ppa to'g'ri. Biz sizdan buni operatorlarni o'tganimizda eslasangizlar, foizli, ya'ni modulli bo'lishni ko'rgandik. Modulli bo'lishda qoldig'ini olib berardi bizga, to'g'rimi? Mana modulli bo'lamiz 2 ga. 2 ga bo'lsak, u juft sonmi, juft son emasmi tekshirish uchun nima qilamiz? 2 ga bo'lganimizda qoldig'imiz 0 ga teng bo'lsa, juft son bo'ladi, to'g'rimi? Juft son bo'ladi. Demak, buni yozib olamiz. Cout number plus tak sonimiz mana, sonimiz juft ekan deymiz. Juft ekan deymiz. Xo'sh, mana bu yerda ham bitta nima kiritib qo'yaylik. Shu bu yoqqa nima deymiz? O'sha sonimiz musbatligini kiritib qo'yamiz. Sonimiz musbat. Mana bu yerda sonimiz musbatligini kiritdik. Bu yerda juft yoki to'qligini kiritdik va agar bu juft bo'lmasa nima bo'ladi? Juft bo'lmasa albatta to'q bo'ladi. Number sonimiz to'q ekan mana. E'tibor berdinglar, bitta son kiritdik. O'yinni 0 dan katta, ya'ni musbatligini aniqladik va buning ichiga kirgandan keyin statementlarimizda bu yerda o'sha sonimizni sonimiz musbatligini chiqarib qo'ydik va o'shani juftmi yoki to'qmi tekshirdik.
juft bo'ladigan bo'lsa, bu sonimiz juft, juft emasmi? Demak, o'z-o'zidan toqlaga kelib chiqadi. Endi ko'rsanglar, sonimizni musbatligini tekshiruvdik. Endi agar u musbat bo'lmasa-chi? U holda else sonimiz musbat bo'lmasa, bu yoqqa musbat emas deb chiqaramiz. Number plus sonimiz musbat emas. Va yana tekshirsak-chi buni. If agar numberimizni foiz x'i 0 ga teng bo'lsa, xo'sh, endi bu toq va juft degan nimasini chiqaramiz endi, sonimiz juft. Mana bu yerda c out bo'ladi. Number xo'p, mayli, tushunishingiz uchun yozib qo'yaylik, lekin aslida bunaqa toq va juft son deyish noto'g'ri bo'ladi. Sonimiz toq va juft deyish sal noto'g'riroq bo'ladi, mayli. Endi mana bu yerda sonimiz toq ekan, mana. Aks holdachi? C out deb yozamiz. Aks holda numberimiz, uzr, men bu yerda adashib ketibman. Mana bu yerda sonimiz toq emas, juft bo'ladi. Bu yoqda sonimiz toq ekan deb chiqarib beradi. Ko'rdinglar-a? Endi buni ishga tushiramiz. Mana son kiriting deb so'rayapti bizdan. 13 kiritaman. Uzr, klaviaturada yana bir marta qo'lim boshqa bir klaviaturaga kirib tiyib ketdi. O'shaning uchun xatolik berdi. 13 kiritaman. Enter. 13 sonimiz musbat, 13 sonimiz toq ekan. Mana, ko'rdinglar, ham musbat, ham toq. Endi kiritamiz, masalan, 24 deylik. 24 sonimiz musbat, 24 sonimiz juft ekan. Mana, ko'rdinglar-a? Endi manfiy kiritib ko'ramiz. Manfiy -4. -4 sonimiz musbat emas, -4 sonimiz juft ekan, mana. Endi shu yerda biz matematik baribir xato qilmaylik. Mana shu yerga chiroyligini qilib qo'yaylik. Qolgan barcha holatlarida mana bu yerda number deb yozaman. Sonimiz musbat ham emas, juft ham emas. Qolgan barcha holatlarda, to'g'rimi? Endi musbat ham emas, juft ham emas. Bu qanday bo'ladi? Ya'ni bu mana bu yerda musbat emasligini aniqladik. Mana bu yerda if deb qo'yamiz. Numberni foiz x'i, mana bu operatordan foydalanaman. Men bekor yozmadim. Mana foiz 2'miz 0 ga teng bo'lmasa, ya'ni qoldig'i 0 ga teng bo'lmasa, demak u toq bo'ladi, to'g'rimi? U toq bo'ladi, mana. Mana, mana. Endi ishlatib ko'ramiz. Minus, masalan, 3. Minus 3 sonimiz musbat ham emas, juft ham emas degan narsa chiqib kelyapti. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Bu operatorlarimiz sizlarga kelgusida dasturlar, proyektlar, loyihalar bilan ishlaganingizda juda ham kerak bo'ladi, juda ham. Bu operatorlarni hayotda ham qo'llaymiz, faqat hayotda o'zimizda og'zaki tilimizda qo'llaymiz. E'tiborli bo'lib, mana shu if operator, ya'ni tanlash operatorlarini, if, if else, else if operatorlarni mukammalroq o'rganing, chunki bundan keyingi operatorlarda, bundan keyingi jarayonlarda ozgina murakkablashgan holatlarda mana shu o'rgangan ko'nikmalaringiz sizga juda ham katta yordam beradi. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Biz bilan qoling.